Assalomu alaykum. Bugun Uzumzorda eng muhim ish erta bahorgi o'g'itlash haqida gaplashamiz. Ko'pchilik xatoni aynan shu yerda qiladi. Yoki azotni ko'paytirib yuboradi, yoki fosforni noto'g'ri beradi. Bugun sizga uzum yoshi bo'yicha, gektar bo'yicha va hatto bir tup bo'yicha aniq miqdorlar bilan tushuntirib beraman. Assalomu alaykum. Bugun Uzumzorda eng muhim ish erta bahorgi o'g'itlash haqida gaplashamiz. Ko'pchilik xatoni aynan shu yerda qiladi. Yoki azotni ko'paytirib yuboradi, yoki fosforni noto'g'ri beradi. Bugun sizga uzum yoshi bo'yicha, gektar bo'yicha va hatto bir tup bo'yicha aniq miqdorlar bilan tushuntiraman. Qachon boshlaymiz? Erta bahor uzumda kurtak shishib, hali barg to'liq ochilmagan vaqtda tuproq harorati +6 +8 gradus Selsiy bo'lsa, ildiz ishlay boshlaydi. Odatda mart boshidan mart oxirigacha hududga qarab farqlanadi, ishlovlar berishni boshlaymiz. Asosiy qoida: birinchi oziqa ildizga yaqin beriladi. Fosfor tuproqda harakatlanishi biroz qiyinroq, shuning uchun o'g'itni shunchaki ustidan sepib qo'yish emas, ildiz zonasiga tushirish kerak. To'g'ri solinadigan joyi esa butadan 40-60 sm uzoqlikda halqa shaklida kovlanib, chuqurligi 15-25 sm bo'lsin. O'g'itlash jarayoni boshlanadi, so'ng sug'orish shart. O'g'itlashning aniq miqdorlari eng muhim qism. Bir tup uzum uchun yoshiga qarab, masalan 1-2 yillik hosilga kirmagan tup uchun ildizi va tanasini kuchaytirish uchun ammafoz 30-50 gram har bir tupga, karbamid yoki selitra 20-30 gram bir tupga, kaliy sulfati 20-30 gram bir tupga solinadi. 3-4 yillik hosil boshlagan tuplarga esa ammafoz 60-100 gram bir tupga, karbamid yoki selitra 40-60 gram bir tupga, kaliy sulfati 40-60 gram bir tupga solinadi. Agar sizda superfosfat bo'lsa, oddiy superfosfat 120-200 gram bir tupga, ammafoz o'rniga. Ammafoz va superfosfatni birga qo'shib ko'paytirib yubormang, fosfor ortib ketadi. 5 yil va undan katta to'liq hosildor uzum tuplariga esa ammafoz 120-200 gram bir tupga, karbamid yoki selitra 80-120 gram bir tupga, kaliy sulfati 80-150 gram bir tupga tavsiya etiladi. Eslatma: agar tuprog'ingiz juda unumdor bo'lsa, azotni kamroq bering. 1 gektar maydon uchun amaliy me'yorlar: uzumzor zichligi turlicha 2000-3000 tup 1 gektarda bo'lsa, erta bahor start olish davri, ya'ni mart oyida ammafoz 150-300 kg gektariga, karbamid 80-150 kg yoki